Hamaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. Bugun Namangan avtomashina bozoriga kelganmiz. Sizlar uchun bugungi bozorimizda Damaslarda video syomkasini qilamiz. Hozir mana ko'rib turganingizdek Damaslarni qaranglar, juda ham ko'p chiqqan. Hozir videoni o'tkizmasdan diqqat bilan tomosha qilib turasizlar. O'rtoqlar, Damasimizni ikki qism qilamiz. Damas 1lar va Damas 2lar aralash qilib ikki qismdan qilib videoni qilamiz. Kanal kuzatib turasizlar. Ikkalasi ham xudo xolasa chiqadi kanalimizda. Xo'p, sizlarda ham sotiladigan avtomashinalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana tepada reklama xizmati deb telefon nomerimizni qoldirganmiz. Mana juda ko'pchilik bizning kanalda reklama qildirishyapti. Sotishayotganlar ham bor, sizlarga ham tavsiya qilib qolamiz. O'rtoqlar, Telegram kanal ham ochib qo'ydik. Telegram kanalimiz Oybek Uz pastki chiziqcha avto e'lon deysizlar. Mana Telegram kanalimiz ham tushib keladi. Shunga ham o'tib obuna qilib qo'yinglar. Mana shu bozorga chiqmayotgan avtomashinalarimizni Telegram kanalımıza ham kuzatıp borishlaring mümkün. Bugün dostlar video roliklarımızda şu damaslarımızı video sunumga qildik. Labolarımızı ham video sunumkasini qilganmiz. Variantga barterga ham bor. Xo'p, keyin bu tomonda Isuzu'larimiz chiqqan. Bu Isuzu'larimiz ham video sunumkasini qilganmiz. Kanalda kuzatib turinglar. Birin-baketin video roliklar chiqib boradi. Qani unday bo'lsa biz videoni boshladik. Xo'sh, o'rtoqlar, birinchi bo'lib mana sizlarga 2024-yil Damas 2-mizdan ko'rsatib o'tamiz. O'rtoqlar, chiqqaniga 4 kun bo'pti mana, ko'ringlarchi. Yangi rangdan. Hozir to'liq ma'lumotlarni olamiz. Ko'raylikchi, necha kilometr yurdi ekanlar. 4 kun bo'pti chiqqaniga. Xo'p, yurgan kilometrini ko'ringlar. 52 kilometr yo'l yuribdi, xolos, do'stlar, mana qaranglar, Damasimizni. Voy. Yangisi, mazza, hammaga nasib qilsin. Deganlar bitta like bosib qo'yamiz, aniq yangilardan olib minish hammamizga nasib qilsin o'rtoqlar. Mana bu aka Zavodskoy bunaqa tonirovka bilan chiqyapti-da bular hozir. Mana qaranglar, Zavodskoy oynaklari bunaqa qoraytirilgan oynakda chiqyapti ekan, mana qaranglar, hamma ham bo'ladi, dam kirat, kluch, kalpaklarigacha bor ekan. Qaranglar, zavoddan chiqqan to'g'ri mana mashina bozoriga keldi. Yangi 24 mana maslalari bilan turibdi mana qaranglar. Onu yog'ini ham masla. Xo'p, aka buni puliga nech bildiyapmiz buni? 8700. 8700 tushib beramiz-a? Tushib beramiz. Naqa qancha qilib beramiz? Naqa kelib bitta sanashga. Tushib beramiz, kelishamiz. 8.5 atrofida tusha o'tadimi? Kelishamiz, bitib qoladi. 8 laga bo'lmaydi-a? Yo'q, yo'q. 8 dan tepada. 8 bilan 8.5 orasi bitib qoladi, naqa puli borga. Bitadi. Faqat naqa? Naqa. Oxiri 8 bilan 8.5 orasida hujjatlardan muammo bo'lmaydi. Bank ham qilib beraveramizmi aka? Bank ham qilib beraveramiz. Bank ham kelsa bo'laveradi. Xo'p, bo'ldi. Telefon raqamingiz? 93lik 408 58 raqamiga do'stlar, mana aloqaga chiqaverasizlar. Mana yangi 24 4 kun bo'ldi chiqqaniga. Hali hech narsa qilinmagan, to'g'ri. Buni salondan chiqdi-da. 10 yanvar kuni o'rtoqlar mana Damasimiz salondan chiqdi. Mana yangi olaman deganlar bo'lsa, mana bemalol aloqaga chiqaverasiz aka. Xizmat bersangiz, salomat bo'linglar. Xo'p, endi ketdik do'stlar. Hozir navbatdagi avtomobillarimizga ham o'tib boraveramiz. Boshladik mana. Birinchi bo'lib yangidan boshladik. 2017. Xo'p, qaysilardan ko'rsatdik? 2014. Mana 14 kimdan ekan sizlardanmi aka? Ko'raveraylikmi? Xo'sh, o'rtoqlar, ketdik navbatdagi Damasimiz 2014, 153 000 yurgan, kraskalari toza. Betnoy ham yo'qmi aka mashinada? Mashinasini o'zida bor mashinada. Ha. Qolgan arkasida ham, orqa arkasida ham yo'q. Hech qayerda. Yo'q, top-toza. O'rtoqlar, mana ko'ringlar, balolam chilib turibdi. Mana ko'ringlarchi. Xo'p, yurgani 153 000 yo'l yurgan, mana taglari ko'rishlaring mumkin, taglarini ham. Mana salon holatlari, stokularimiz hammasi radno chexollarda turibdi. Xo'p, gazi ham bor aka. Gazlarigacha bor o'rtoqlar, mana gazimiz, orqa balonlarimiz. Mana orqa tomonda umumiy ko'rinishi. Bitta ko'ringlarchi. Xo'p, menimcha ke mashinada rasxod yo'q bo'lsa kerak-a. Xo'p, chexol
Polek o'ziniki, Lil olimlari o'ziniki yangi bor. Bormi? Qo'shib beramiz. Qo'shib beriladi-a? Orqa polini ham bir ko'rsatib qo'ying. Mana shu orqa polini hozir ochiq-a. Mana shuni ko'rsatib qo'y, polini ham ko'rsatdik. Qani? Mana o'rtoqlar taglarini ko'rib olish uchun ochib qo'yishdi mana pollarni ham qaranglar. Pollar ham chotki holatda turibdi ekan, gap yo'q. Xo'p. Aka puliga nech bildiyapsiz buni? 7200 deyamiz, tushib beramiz. 7200 dan tushib beramiz. Faqat naqdgami? Naqdga. Bo'lib berish variantiga ham kelsak bo'ladi. Yo'q, naqdga yengilroq qilib beraveramiz. Kuzib 15, texpasport 14. Xo'p. Bank chekin, ehtiyot. Yo'q, faqat naqd bo'lsa kelishtirib beramiz. Faqat naqdga. Ha, o'zimning nomimda. Aka endi bunday bitta sanaganga qancha qilib beramiz? Naqd puli bor. Bitta sanaga. Telefon qilishaversin. Kelishtiramiz. Kelishtirsa bo'ladi. Mashina qaydiki? Namangan rayon Toshbuloq. Namangan rayon Toshbuloqda kelgan o'rtoqlar, mana ma'qul kelsa telefon raqamingiz 91lik. 91lik 292 292 92 87. 92 87 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqilsa, qolgan kamchiliklarni akamiz bilan yuzmiz ko'rib tepasida turib mana shu avtomashinamizni xarid qilib olishlaring mumkin. Mana mashinada umuman ayb kamchilik yo'q aka, moslar ham chim, ha? Uyatib qo'ymaydi deyishyapti mana. 2014 153 000 yurgan toza Damas 2 mis ma'qul kelsa do'stlar mana aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, aka bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p, ketdik endi do'stlar. Navbatdagi avtomashinalarimizga o'tib boraveramiz. Tak. Bozor Damas ko'ringlar, haqiqatdan juda ham sirob. Xo'p, 2000 necha aka uning yili? 19. Xo'p, radnoy. Pretnos pitnos bor, orqa orqa bufer bor, orqa krilon. U tomonida hozir ko'rsatamiz. U tomonida, xo'p. Qancha yurdi aka bu? 183 ming. Moz korobka motor zo'r. 183 ming yurdi. Ham sinmagan, arkalar ham sepilmagan. Hamma yoq. Hamma yoq, hech narsasi almashmagan. Oynagi yu, chepol polik hamma narsasi bor. Xo'p, bo'ldi. Bitta ko'rib chiqaylik mashinamizni. Xo'p, o'rtoqlar mana balonlarni ko'ringlar, disk kalpaklarimiz, salonlari o'rtoqlar mana lelolin bo'lgan mana. Stoykalarimiz bir qator mana ko'rib olasizlar, mana salonlarni ham yondirib qo'yishibdi, qaranglar. Kolonkalarimiz ham bor. Xo'p, orqalaridan ham bitta ko'raylik mashinalarni. Taglarini ham qaranglar. Chirigan joylari yo'q ekan. Xo'p, orqalarini mana bir qator ko'ramiz. Mana pollari uje endi haligina kelib qolgan ekan. Lekin hozircha yaxshi, lekin mana. Xo'p, menimcha adashmasam petnosini mashinalarda deyishdimikin, qaydadir. Mana mashinachacha petnosi bor deyishdi. Xo'p. Aka petno qayda, men edamidi? Mana shu atrofda. Mana bu yerda, mana mashinada. Mashinada? Menga ham o'tmagan. Mana mashinada o'zida, mana shu orqa bufer faqat mashinada ishlangan holatda. Xo'p, bo'ldi. Xullas, mashinada ayb kamchilik yo'q, aka. Kapot, mapot, stoplar almashmagan bu tomon. Stoplari. Mos, korobka, motor jim. Jim. Xullas, mashinada ayb kamchilik yo'q. Aka, puliga nechpul so'rayapsiz buni? Kelishtiraysam 7,5 ming ozgina tushib beramiz. 19-yil. 7,5 dan tushib beramiz. Naqd puli borgach aka. Naqd pul. Bitta sanaganga. Qancha qilib beramiz oxiri? Endi oxirini nima deb bo'lmaydi? 7,5 ga tushib beramiz. 7,5 ga tushib beramiz. 7 dan tepadan pastdanmi? Tepada. 7 atrofida ekan. 7 pulshiyat bermayapti. 7 ga bermayapsiz. Demak 7 bilan 7,5 olsa bitadi naqd puli borga. Naqd puli bor. Variantga aka pul hozir 15 kungacha. 10-15 ga unaqa bir oy, 2 oy, 3 oy ajdani beradi. Bankchi ehtiyot. Bank bo'ladi. Bank bo'ladi. O'zim nomim. Xo'p, bo'ldi. Hujjatlarda muammo bo'lmaydi. Telefon raqamingiz 93lik. 93lik. 498. 498. 340. 340 raqamiga do'stlar, mana aloqaga chiqib olsa, qolgan kamchiliklarni akamiz bilan yuzma-yuz ko'rishib, mana ustida turib baholashib olaversa. Mashina qayerdagi ekan? Namangan rayon. Namangan rayonniki, Toshbuloqdagiga mana ma'qul kelsa aloqaga chiqib olasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p. Ketdik endi. YouTube Oybekis kanalidagi. Oybek us. YouTube'da. Xo'p. Ketdik o'rtoqlar, 18. Aka, sizdanmi bu? 18. Ko'raveraylikmi? O'rtoqlar mana 2018 8700 km yo'l yurgan, kraskalari toza deb yozib qo'yishibdi mana. Uni ham bir qator ko'raylikchi. 2018 dan so'raganlar bor edi. Mana. Qancha yurdi bu?
870 3000. 87 bin. İyi 87 bin. 87 bin güzel. Ha daş bittim. Hop, akem maşınada petno yem yok mu? Yok. Umumun. Mana, görüle taglari. Hop, lelolin qolamiz ekan bu yerda. Ogon odam bitta lelolinglar qolar ekan sizlar. Qolgan joylari mana qolatdi. Hop, orqa tomonlarni ham qatar ko'raylikchi. Bu tomonlardan ko'rinishi. Shu orqasini ochib ko'raylik. Xo'sh, mana o'rtoqlar pollari ham cho'tib turibdigan pol qismi. Xo'p, xulosa aka, mashinada kamchilik yo'q, ha? Moz karotka jimmi? Pulchi, pulu. 7.5. Kamaytirib beramiz. Naq puli borga azora qilib beramizmi? 7 dan tushamizmi yoki 7 atrofidanmi? 7 dan tepada. Demak, 7 bilan 7.5 orasida bitadi naqqa. Pul ozroqlagacha ehtiyot. Yo'q, naqqa. Faqat naqqa sotamiz. Bankchi? Bank ham yo'q. Faqat naqd puli bilan aloqaga chiqsin, ha? Bo'ldi. Shatrga ekan o'rtoqlar. Uni ham sizdan. Bo'ldi, telefon raqami aytaveraylik. 99'lik 517 52 31 rakamiga do'stlar aloqa chiqarsa akamiz 2 ta ekan bunisi. E Nargis necha yo'k buni? 15. 7300 yurgan. 128000. Ha, 128000 yo'l yurgan. O'rtoqlar mana bunisi ham ko'ringlarchi. Xo'sh, mana yana bir qator ko'rsatib qo'yalik. Avtomashinamizni mana shu yerda yengil qirib olingan joyda bor ekan. Tonirovkalar bo'pti mana. Xo'p, mana taglarini qaranglar, shunga bo'lgan ekan. Avtomashinamiz mana taglari ko'rib turibsizlar, shunaqalar. Xo'p, chexollar ham zo'ridan bo'lgan ekan. Salon qop-qora, tim-qora bo'lib qilingan ekan kolonkalarimiz. Mana salon qismlarini ko'ringlar, 128 000 yurgan. Hop. Oynaylar qaraylar. Knopka taqib qo'yibdimi? Damaskka. Nima deysizlar? Zo'r, ha? Hop. Aka, buni pulini qancha dedingiz? 7300. 7300 shu beramiz. Buni 7 dan pastida bitadimi bu? Chapcha. Shu beramiz 7 dan, ha? Bo'ldi o'rtoqlar, 7 dan ozgina tushib beraman deyshapti. Xo'p, 2015 128 000 yo'l yurgan, mana toza kraska deb yozib qo'yibdi. Mana bu tomonlarini ham bir qator ko'raylik. U mashinagacha qarashibdi. Mana endi yengil qirib olingan joylari bor ekan, lekin qolgan joylari yaxshi. Xo'p, ma'qul kelsa, aka telefon nomeri bitta qaytarib olaylik, nechchi edi? 99'lik 517 52 31 rakamiga do'stlar mana aloqaga chiqaverasizlar. 15 18. Xo'p, aka bozorni bersin, salomat bo'ling. Xo'p, ketdik endi do'stlar. Pastga tushib ko'raveramiz. Xo'p, tak. YouTube toifasiga kanalga. Xo'sh, pastroqqa tushaylik yana. Xo'sh, dehqonlardan topaylik, juda ko'p olib sotarlar ekan bu yerda. Tak, qaysini ko'raylik ekan? 2008lardan ham ko'raylikmi, sal pul ozroq olsalar. Aka, sizdami bu? Ko'raveraylikmi? Nechchi 2008. Xo'p, yurgani 321 000, ha? Motor, korobka hammasi zo'r, ha? Mosta ham ovoz yo'q. Xo'p, kraskalarimiz toza. Kraska 10% bor. 10% petno, ha? Petno. Xo'p, bo'ldi. 10% petno deyshapti o'rtoqlar, mana buni ham bir qator ko'ringlarchi. Maloshni rangda 2008 321 000 yo'l yurgan. Navbatdagi Damas avtomashinamiz o'rtoqlar, bir qator ko'rib olamiz. Mana choklarimizni. Xo'p, yurgani bu yerda 213 000 ko'rsatyapti. Xo'p, mana salon holatlari ko'rishlari mumkin. Xo'p, tezroq ko'rsatamiz o'rtoqlar bugun. Iloji boricha ko'proq mashina ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana
polları bir qator. Xo'p. Mana bu joylari. Bu olamiz. Bu tomoni kreskalari menimcha yaxshi. Xo'p, puliga nech bildi yapmiz aka? Ha. Pulini 57 deyapti, kelishamiz. 57 dan tushib beramiz. Naq puli borgachi? 5 atrofda bitadimi? Bitiramiz, yotishamiz. Variant partiyachi? Yo'q. Faqat naqmi? Bank ham yo'q. Bank ham qilib beramiz. Bank ham qilib beraveramiz. Xo'p, bo'l, hujjatlardan muammo bo'lmaydi. Yo'q, yo'q, o'zimni olmaydi. Bo'l, telefon raqamingiz o'shami? 94lik 273 14 15 raqamiga do'stlar aloqaga chiqursa qayerda kelmoqchisiz? Toshbuloq. Toshbuloq tumanniki ekan, mana ko'rsatadi. Ko'ringlar, ma'qul kelsa mana aloqaga chiqursizlar. Banki ham bor-da. Bor, bo'ldi aka. Bozorni bilsin, salomat bo'ling. Xo'p, ketdik endi do'stlar, navbatdagi. Mashina ham ko'rdingizmi? Qaysi? Kimniki bu? Ham qishloqlar aka. Qani egalari? Şeydami? Ha, bo'ldi. Egalar kelaversin, şeydamiz hozir olamiz biz. Qaysi 19 mi? Bo'ldi, o'rtoqlar mana. 19 yurgani 83 ming. Kraskalari rektovka va xolis ortiqcha bitolsin. Ha, qolgan joyi tozami? Xo'p, bo'ldi. Hozir rektovkalarni ko'ramiz. Motor karobka hadoylar hali ochilmagan, jim bo'lsa kerak, ha? Xo'p, bo'ldi. Oldilari, o'rtoqlar, kraskalarimiz toza ekan. Mana salonlarni ham bir qator ko'rishlaring mumkin. Choklarimiz Lelolin, Korek, Chexol. Xo'p, yurgani 83 ming. Mana o'rtoqlar, bir qator ko'rishlaring mumkin. Hali tonirovka ham bo'lmoqda. Xo'p. O'zingizlar olgansizlar aka. Bu foydalanish kamasa. Xo'p, bo'ldi. O'zlariniki ekan o'rtoqlar, foydalanishmas. Mashinada shekilli adashmizmi? Mashinada o'rtoqlar ozgina shu rektovkasi bor ekan. Qolgan joylari top-toza ekan. 2019. Xo'p, puliga nech bildingiz aka? 77. 77 kometr beramiz. Naq puli borga qancha qilib beramiz aka? 7.5 dan tushamizmi? 7.5 deyapsiz-a? Xo'p, 7 bilan 7.5 orasida bitadi, naq puli borga. Variant partergacha pul ozroq olgan. Faqat naqga. Bank ham yo'q-a? Faqat naq puli borlar do'stlar, aloqaga chiqasizlar, 7 bilan 7.5 orasida qilib beraveraman deyapti. Telefon raqamingiz 91. 91 lik 756 34 33 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqsa, mashina qayerdaki? Namangan tumani, Toshbuloq. Namangan tuman Toshbuloqdagi ekan, to'liq mana ma'qul kelsa aloqaga chiqursa, mashina dumayotganchilar ustasiga borib tekshirib olaveradi aka. Xo'p, bozorni bilsin, salomat bo'ling. Do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqursa 2019. Xo'p, ketdik endi navbatdagi avtomashinalarni o'tamiz. Qaysi? Xo'p. Necha yilki aka yili? Ha? 2012. 2012, xo'p, qani ko'raylikchi, 2012 yilda ishlab chiqarilgan 38600 km yo'l yurgan, kraskalari tomdan nima? Zadniy mos. Xo'p, zadniy moslarida ovoz yo'q, ha? Yo'q, yo'q. Petnosi bormi? Bitta yarimta bor, xo'p. Mana o'rtoqlar, petnosi bitta yarimta bor deyishyapti. Mana bir qator ko'rib olamiz. Yurganini qana bitta tekshirib qo'yilikchi, 386 ming ko'rsatyapti. Mana salonlari holatini bir qator ko'rishlaring mumkin. Yonlarini ham ochib bitta ko'rsatib qo'y. Mana. Xo'p. Mana mashinamiz, avtomashinamiz orqa tomonidan umumiy ko'rinishlar, orqalarini ham bir qator ko'raylikchi. Urilgan, sirilgan joylari yo'q, orqada mana bitta polon ham ko'rib qolmoqchi, demaydimi aka? Demaydi-da. Xo'p. Pollar o'rtoqlar shunka qilib qo'yishgan ekanda, pollarni polni zanglamaslik uchun shunkalar bosib qo'yilgan. Mana salonlari holati, yana tepalarini qatib qo'yib. Aka, bu foydalanishmi yo dehqonchilikmi? O'zingizga? Xo'p, bo'ldi. Qancha mindingiz buni aka? 6.5 so'rayapsiz.
Yok, kaç mindiniz? Ha, bir 5 yıl. 5 yıldan beri 600 bin yazıyorsunuz. Hop, pulu ge? Hı? Pulunu? 6,5 bin. 6,5 bin? Soru yapsınız. Şu bir amız. Muz karıp ki hadi o muzları yakışı mı? Yüeltirip koymaydı mı? Yok, yok. Yüeltirip Hop, nah pulu var ki. Kaç yıldır bir amız ki? 5 yarım atrafta biterdi mi? Balantra. Demek 5 yarım ile... Altın orası da bunlar. Altın orası da bir tane nak bulu var. Nak katlısı. Fakat nak mı ya? Varyant yiyen birisi buladı mı? Fakat nak ya. Hop, hücretlerden mi olma bu mu? Moş ne kaydı ki? Namengen Tumanlı. Namengen Tumanlı kiken. Hop, toş buladı kiken. Telefon rakamınız? 93'lük. 93'lük. 778. 16-78 rakamı ki dostlar bana alakalı ki çıkıyoruzlar. Kogan kemçilatını nekemiz bu 100-100 kuruşu bana tepesi tutturup şu vaxt başlarımızı hem harit kıp alışları mümkün. Bir altı koymaydı hake? Bu oldu. Hep azar duruyorsun. Salamat böyle. Kaysa hake? Kaysa zamanda o vaxta mı? Ne çeke onu ile? 22. Bu ne demek ki? Faydalanış mı ya? Defan mı? Bolar diye kalladım bu sefer öyle. Bu tamanda taş bulalıyorlar ki aç patat pol ne? Altı tala. Kayda? Çorta ha boldu. Kani boldu gittik dostlar. Ben ama bunu açılardığımızda maaş nasıl var ki? Az bunu yem var. Kuramız. Damas katarım ha. Sıra bu gitti. Kaç katar dalı gelmişler çikolata yaptı. İlgilerini. Oh. Kaysa? Maşı mı? Kani? Bu oldu. Ha, nergis. Maşı mı, nergis mi? Hop, neçi dediniz ilini? 22. Orta olay 22 bana. Kurilacı, kaç yürüdü bu? 45 bin yol yürgen. Hop, kraskalarımız toza mı? Petno suyam yok mu? Hiç narsası yok. Top basakçı, petno, top basakçı. Bu oldu bana az. Kuramız, petnolarını bitti top kurelikçi. Şu cüveyge. Balonlar yengiyken ha? Hop, salonları. Dostlar bana kureler. Yürgeni 46.355 kilometre yol kurseti yaptı bana. Çiğhullar yengi kadar boşluktu. Bana dostlar kurelikçi. Hop. Bana. Taglarni bir qator ko'ringlar. Lelolin ko'riklar hamma yoq joyida. Xo'p, petni topa olmayapman desam, mana shu yerda bor ekan, mana yengil mana. Tochka bor ekan-a. Xo'p, bey, strashni men unaqa haligi nima deydi, yomon emas, lekin. Mana ko'rib turibsizlar, bu yoqda yo'q ekan-a. Bu yoq top toza. Mana pollarni bir qator ko'rib qo'yilik. Ehtiyot bo'lib turasizlar-a. Hop, pollarını bir qatar ko'ringlar dostlar. Oy, poli pasti yangi deb turibdi-ku-na. Bu qaranglar. Gap yo'q. Hop. Xulos, mashinada ayb kamchilik bo'lmasa kerak. Motor, hadvoy, zadimiz hamma yoq jim bo'lsa kerak-a. Jim. Puliga nech pul deyapmiz aka? Yo'lida qilib aytsangiz, obunachilarimiz telefon qilishadi. 9 ming o'tib beramiz hozirgina. 9 mingdan o'tib beramiz. Xo'p, o'rtoqlar 9 mingdan tushib beramiz deyshapti. Naq gazi ham bor-a? Gaz, hamma yoq xullas, mashina tayyor. Qancha beramiz? Naq puli borga bitta sanaganga. Mashinchi bitta sanayman aka. Telefon qilishaversin, kelishamiz. Qancha bir 8,5 atrofida bitadimi? Bitib qoladi. Bitib qoladi-a? Hujjatlardan muammo bo'lmaydi-a? Yangi qo'rg'on mashinasi dedik. Xo'p, telefon raqamingiz? 95lik. 052 50-90 rakamiga dostlar bana aloqaga chiqib olsa mashinada umuman ayb kamchilik yo'q. To'tala balonimiz ham yangi. Xo'p, chexollar, poliklar hamma yog'i bo'lgan, xulosa tayyor ekan mashinamiz. Mana ma'qul kelsa aloqaga chiqib mana shu vaqt mashinamiz. Faqat naqdga sotamizmi? Yo, mavoda pul yetmay qolganlarga yo'l qo'yib beramizmi? Kelsa bo'ladi-a. Xo'p, variant bank xabar beramizmi? Bankga ham iloji bor-a. Dostlar bana banki hem ilacı bu arayken bana makul ise telefon numarı bir takaytar var elik 95'lik 052 50-90 50-90 rakamı gel dostlar bana alakalı çıkı orası da YouTube tabi biz kanalım Eke pazarız besin salamat bol ile Hop Kettik endi Maç paskat şu boru var elikçe Maç tamamladiyem
Damas katar. Cüdeyim köpek gitti. Bana bu tam olarak bu gitti. Maş çekkeler diyeyim. Kuruluk. Maş katar. Hiç maş zaman götmeyim. Maş tipe damıp git olarak hemen. Peskeye de çöylük. Maş zaman olarak. Bu mu labo kim? Nereken yenge? İlgiler yok mu ki? Labo'nun yenge sağızı dostu. King videolarımıza koyalımız labo'ladı. Oh, maş katar diyeyim. Bitti kuruluk. Bana damaslar kareler. Nitchi maş 23 bo'lsa kerak ha. Ha sizlarda amaka bu? Nitchi bu? 19. Ko'raveraylikmi? Men olmaq bo'ldi. Xo'p, 19 ekan o'rtoqlar mana ko'ringlarchi, damasi 19 dan. Xo'p, balon holatlarini ko'rib olamiz, kalpaklar xo'p qo'yishibdi. Xo'p, bo'ydot, mana magnitofonlarimiz ham bor ekan, mana qaranglar, magnitofonlarimiz gumbillatib aytayotibdi. Xo'p, yurgani 57849 km yo'l yuribdi mashinamiz, mana. Ko'ringlarchi, salonlari. Xo'p, 19 57000 yo'l yurgan. Kraskalari ham toza mi aka? Toza. Xo'p. Kraskalari ham top toza deyshap. Petnosi ham yo'qmi aka? Petno ham yo'q ekan shikla. Yo'q ekan, o'rtoqlar, mana petnolarigacha yo'q ekan. Xullas, mashina chiroyli qilib avaylab minilgan. Xullas, mashinada ayb kamchilik yo'q. Hamma yog'i jimmi? Puliga nech bildingiz aka buni? 9200. Chiqib beramiz-a? Naqd puli borgacha. Faqat naqdga sotamiz. Bo'lib berish variant, bank yo'q, faqat naqd. Bitta sanaganiga qancha qilib beramiz? Yo, samde mo'jilga yaqinlashtirib qo'ysak, o'sha odamlarga bozorda. Ke qancha atrofida? 7'den çıkıyor musun? 7'den tepeden mi? 8'ge çıkıyor. Ha, 8'den çıkıyor musun? Demek 7 yarım ile 8 arası deyken de ha? Şuna kadar bir tane. Hücudlardan mama bu mu? Bu oldu. Telefon numarız? İyi ha? Koymayız mı? Ha, boptu. Ortalığa telefon numarı koymasak yani. O, bazarda satı var hemen deyin. Hop, meyle. Ortalar 7 yarım. Atrafı da diş yaptın telefon numarıyla. Bir şimdi. Mayli, o'zlari bilishadi. Menimcha xijolat qilishyapti shekil. Xo'p, mana shu pastga ham tushaylikchi. Past kelaman. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Aka, hozir kelamiz atdendi. Xo'p. Qaysi birini ko'raylik, o'rtoqlar, Damas, Serob. Dehqonlardan topaylik. Dehqonlardan. Mana qaranglar, Damas hali qalsanam bir 15 qatormikin, ko'rdim shikli. Xo'p, aka sizdanmi bu? Sizdanmi? Ko'raveraylikmi? Bu Damas vammi aka yo bu qilinganmi? Tayyorlangan shikli. Ha? Necha yili? 2007 qani bitta ko'raylikchi. O'rtoqlar 2007 yildagi mana Damasimizni, Damas vanga ishlab, xullas yuk tosh uchun mo'jallab qo'yilgan variantidan ekan. Mana buni bir qator ko'raylik. YouTube Oybeguz kanal. Oybeguz. Xo'p. Mana mashinamizni yukka tayyorlab qo'yishdi. Buni yukka tayyorlangan ekan-da, aka. Polni, motor, korobka qadoylari yaxshimi? Qancha yurdi bu? 500 6000 ekan, ha? 506000 yo'l yurgan, motor korobka xadovoylari yaxshi. Xo'p, mana yukxonalarni qaranglar, bunaqa porchkalar qilib bo'y tashiganim asosan. Bo'y tashigani qilib qo'yishdi o'rtoqlar mana. Damasimizni. Mana bitta ko'raylikchi, ichlarini, yuklarini, yukxonalarni ham mana. O'rtoqlar, bo'y tosh uchun mo'jallab qo'yilgan ekan. Aka, nechta qo'y sig'adi bunga? 15 ta sig'averadi. Ehe, o'rtoqlar 15 ta qo'y sig'ib ketar ekan mana shu damasimizga. Qo'yalmisizlar? Yuk tashisi ham bo'laveradi. Yukka moslangan ekan xullas, eng asosisi. Xullas, mashinada ayb kamchiligi yo'q aka. Hujjatlari ham joyida. Puliga nech bildingiz aka buni? 5000 kami bor. 5000? Dehqon bo'lsa yana o'tib beraveramiz. Tushib beraverasiz? Xo'p, naqqa qancha qilib beramiz aka? 4 ga bo'ladimi? 4.5
Ahır turu yarım gibi veririz. Fakat nakde mi? Ya bir 3000 pul var gelip gelişe veririz mi? Gelişe veririz. Gelişe veririz. O hücretlerden maması yok. Yok, uzun namında. Bir kız var. Telefon numarayız? 99'lik. 147. 71 94 rakamiga do'stlar mana aloqaga chiqursak qolgan kamchilarni akamiz bilan yuzma-yuz ko'rishib mana to'tala balonimiz ham pashta yangi ekan-a. Mana gasni ham ko'rdim 100 dollarlik kalamkalari bor. Qayerda kalamkas? Bari bor-ku. Tilmagan, barmoqlarimdan ketaveradi. Ha, o'rtalamaydi, tepada barlari ham bor ekan, qo'shlar qo'yib qo'yib, ha. Qo'ylar ham kayf ketar ekan-da, disketega qilib orqada. Do'stlar, mana ma'qul kelsa, mashina qayerda ekan aka? Namangan Tepa Qo'rg'onniki ekan mana do'stlar ma'qul kelsa aloqaga chiqarasizlar. Motor karobka hadoy mos jima uyatib qo'ymaydi. Mosda bor, ha? Uncha-muncha bor, to'g'risini aytish kerak. Mana telefon raqam bitta qaytarib beraylik. 99lik. 147. 71 94 raqamiga do'stlar aloqaga chiqarasizlar. Aka bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Hop, endi ketdik do'stlar. Mana shu pastga tushib bora olaylikchi. Dehqonlardan. Mo Damas bir kimdan ekan? Bizdan ekan. Ko'ra olaylikmi aka? Ha, ko'ra oling. Necha ekan yillari? 2005. Qancha yurgan bu aka? Yurgani ko'proq. Yurgani ko'proq. Balonlar yangi ekan do'stlar. Xo'p, qani yurgani 613 ming. Yo'l yurgan ekan stoykalarimiz. Aka, bu oldi orqada qattiq udor kaltaklari yo'qmi? Udori yo'q. Pastlarida aytib bitta kraskasi bor-ku. Nechi foiz kraska deymiz aka buni? 20-25% 20-25% kraskalari bor ekan. Orqa tomondan ham bitta ko'raylik. Mana. Xo'p, mana shu yerda yengil rehtovkasi bor ekan-a. Xo'p, mana do'stlar, orqa tomonda umumiy ko'rinishlari. Pollarichi? Yaxshimi? Ko'rib qo'yilikchi pollarini ham. Polli haqiqatdan zo'r turibdi ekan-a. Pollar zo'r. Gap yo'q. Polli yaxshi turibdi ekan mana. Salom, chexollar. Ha? Bo'lgan ekan. Gazimiz ham bor, a? Gaz bor. Xo'p, bo'ldi. Orqa kapotda yengil alik bo'lgan shular. Rektopkasi bor. Rektopka bor ekan orqa kapotda ham. Xullas motor qismlarida, moslarida. Mos jim, karobka jim, motor yangi qilingan. Xullas benzinga yuradi. Benzin gazga yuryapti. Puligachi aka buni? Puliga 5000 ozgina kam bor deyapsiz. 5000 dan tushib beramiz. Naq puli borga qancha qilib beramiz? Puli borga o'sha 4.5 dusiga ozmas yursa beramiz. 4.5 ga yurish kerak. 4.5 ga bo'lmaydi. Yo, 4.5 ga beraman. Bo'ldi. Faqat naqdgami 3000 puli borgachi? Yo, unaqaga 1-2 oyga yo'l qo'yib bering. Birari o'zi naq narsa hisoblanmaydi, birari qo'yib beraveradi. Birari yo'l qo'yib beraverasiz. Mabodo haliga nima deydi, mol qo'yim bor, sotib bittingni olib chiqib beraman deganlarga. Hisoblanmaydi, qo'yib beraveradi. Bo'ldi. Puliga qo'shilmaydi? Yo'q. O'sha narxda. O'sha narxda. Bo'ldi. Hujjatlardan muammosi yo'q. Notarisda beraveradi pulni. Bo'ldi. Ustasiga borib tekshirib yo'qsa ha? Telefon nomeringiz? 91-lik. 91-lik. 343. 343. 85 83. 85 83 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqarasizlar. Qolgan kamchilarning dakamiz bilan yuzmiz. Qaytik mashinasi edi aka? Chustiki. Chustumanniki. E? Ha? Chustiki ekan. Bo'ldi. Ma'qul kelsa aloqaga chiqarasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p, mana bu kimdan ekan? Damas bir. Sizlardanmi aka bu? Sizdami? Sizda. Ha, qo'ying mashina. Yo'q, qo'yma, qo'y. Ha. Buni sizchi? Damas birlardan ham ko'raylik. Xo'p, mana. Hozir bitta idealidan ko'raylikchi, yaxshiroqdan. Xo'p. Tak, hozirsidan ko'raylik. Mashinani ham bir ko'rasiz. Bo'ldi. Hozir mashinani ko'rib olay. Nechchi ekan akangizlar buni? Ha, tushing baqa. Ha, buni bir maqtangchi buni. Mana o'rtoqlar. 97 deyishyapti. Damas 1. 97 ekan. 97-yilda ishlab chiqarilgan. Kraska bo'lganda? Kraska sepilgan. Xo'p, o'rtoqlar, stoykalarimizni ko'rib olaylikchi. Orqa oldida qattiq udor kaltagi yo'qmi aka? Yo'q, yo'q.
Xo'p, yurgani ham o'zgarib ketganmi yo o'zinikimi? O, pashti borib qopdi. Xo'p, salon chexollari lelolilar bo'lgan ekan o'rtoqlar mana. Mana o'zlarining akalari deb ko'rsatib qo'y. Tonirovkalar qilib qopdi, 100. Tayyor menishga. Xo'p, bo'ldi. Zigzagimiz qanaqa aka? Butun. Butunmi? Svarka tegmaganmi? Yo'q. Qani? Mana o'rtoqlar zigzaglarimiz yaxshi ekan. Motor qarabga xadoy moslarimiz chi? Jim. Yuvatirib qo'ymaydi ustaga borganda? Yo'q, yo'q, yo'q. Puligacha aka. 40 million kam bo'ldi ya. Kamaytirib beramiz. Kamaytirib beriladi. Naq puli borga qancha qilib beramiz? Arzonroq qilib beramizmi? 35 ni berib olamiz. 35 million so'm sanaginga berib yuboramiz, ha? Hujjatlardan muammo? Yo, yo, shunday. Yo'q. Qayda mashinasi? Ha? Qayda kim mashina? Yangi Qo'rg'on. Yangi Qo'rg'on tumanniki. Ma'qul kelsa telefon raqam. 95 lik. 95 lik. 120. 01 05 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqarasiz. Tayyor qilibsizlar-da. Benzinni ham beryaptimi? Benzinni ham beraman. Benzin, metan, ha? Do'stlar bo'ldi. Ma'qul kelsa mana aloqaga chiqarasizlar. Tayyor mana oq rangdagisi. Lekin istaral ekan mashinamiz. Ma'qul kelsa aloqaga chiqarasiz. Aka bozorni bersin, sog' bo'linglar. Xo'p, ketdik navbatdagi. Qaysida aka, mashinami? 620. Yili necha aka buni? 2013. Kraskalarimiz toza. Top toza. Betno bo'lsa kerak. Betnosi bor. Bir joyda 5 cm joyda. 5 cm bo'ldi. Hozir ko'ramiz, ha. Xo'p, yurgani qancha? 500 yurgan. 500 yurdi. Motor korobka xadovoy mos yuzda ham yo'qmi? Mosda bir 5% bor. 5% bor, ha. Xo'p, bo'ldi. Bitta avtomashinamizning holatini ko'rib chiqaylik, o'rtoqlar. Xo'p, oldilari. Yonlari, balonlarimiz o'rta holatda ekan. Xola mashinaga o'tdi. Xo'p, salonni bitta ko'rib qo'yaychi. 565 ming yo'l yurgan. Mana salonlari bir qator ko'rib qo'yasizlar. Lelolin ko'riklarimiz joyida. Xo'p, tonirovkalar bo'pti. Hozir. Mana taglarini ham bir qator ko'rib qo'yaylik. Taglari. Xo'p, egalardan qancha so'rang? Mana shu yerda. Mana orqalari ko'rishlaring mumkin. Mana orqa tomoni. Qayda edi aka petnosi? Petno mana bu tomonda. Mana mashina. Mana shu yerda qolgan joylar ratmi? Butun. Butun. Xo'p. Bo'ldi. Xullas mashinada ayb kamchiligi yo'q va boshqa. Ishga tayyor. Benzinda, metanda yuryapti. Puliga necha pul deyapsiz aka buni? 6,5 ming deydi aka. 6,5 ming tushib beramiz. Inshaalloh. Aka foydalanishmi bu yerda qanchalik? O'zimizniki. O'zingizga. Xo'p, bo'ldi. O'zlariniki ekan o'rtoqlar, foydalanish emas. Arzonroq qilib beramiz naqd puli borga. Naqd puli borga oxiri necha pul qilib beramiz? Mancha bo'lsa olib chiqib ketaversin deganga. 6,5 mingdan tushib beramiz-da. Chiroylab, apaga mana. Oltin tepasidan pastidanmi yo olti atrofidanmi? Olti atrofida. Olti atrofida. Faqat naqdmi? Ha, inshaalloh. Pul berish variant yo'q, banklar yo'q, ha. Bo'ldi. Iloji boricha bu o'rtoqlar naqd puli borlar aloqa chiqsa, mobodo bir yetmay qolsa, bir 10-15 kunga yo'l qo'yib beramiz. Mol qo'yni sotib yo qandosh-qandoshdan olib deganda. Xo'p, hujjatlardan muammo bo'lmaydi. Yo'q, muammosi yo'q hujjatlar. Hammasi o'zimiz nomimizda. Telefon raqamingiz? 93 lik. 93 lik. 199 0060 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqarasizlar. Endi qolgan kamchilasini akamiz bilan yuzma-yuz ko'rishib, ustasiga ko'rib, mana tepasida turib, shu vaqt boshlaymiz, mana baholashib xarid qilib olishlaring mumkin. Mashinada aybi yo'q deyapti. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling.